sakkiz to'qqiz oy ketdi yillik to'ladim yillik o'sha yetmish ikki ming dollar oylikka сразу sil bo'lmasa hozir mana ikki ming yigirma uchinchi yil уже hozir nechi pul yiliga sakson yetti ming to'ladim ikki ming yigirma ikkinchi yil kirgan kompaniyamdan yana o'ttiz foizga oshirdim oyligin undan hozirgi bir yuz yigirma ming dollarlik ishga voy maades bir yuz yigirma ming dollar hozir bir yuz yiirmaming assalomu alaykum aziz do'stlar akalar ukalar bugungi videoyimiz it texnologiya haqida bo'ladi va bu haqida bugungi suhbatimizni shuhratbek bilan olib boramiz assalomu alaykum shuhratbek yaxshimisiz assalomu <Sessiz> alaykum yaxshi rahmat o'ziz yaxshimisiz rahmat rahmat ataylardan sizni istab topib so'rab it menga juda ko'pchilik it amerikada it texnologiya borsak bo'ladimi qanaqa degan savollar bilan chiqqan uchun siz bilan aloqaga chiqdik avvalambor rozi bo'lganingiz uchun rahmat bir chekkadan endi it haqida men to'g'risimcha bilmayman mana tayyorlanib keldik mana o'rtoqlar buni men bir kun oldin еa bir kun oldin emas ancha bir oy oldin deylik video сообщестиоga yozdim подpischiklarga qanaqa savol bo'lsa ayting haqida yozinglar men shuni beraman dedim buni yozib telegramga telegram kanalimizda kanalimizda qo'ygadik mana shuncha nechta savol dedik qirq qirqdan oshiq qirqdan oshiq savolimiz bor endi hammasini bermaymizu tez tez keraklar savollarni beramiz albatta bo'lmasa videoni boshladik shuhratbek avvalambor uh, o'zingizni bir qator yengil tanishtirasiz keyin suhbatni boshlaymiz qachon kelgansiz amerikada nima ish qilasiz uh, assalomu alaykum hammaga yana bir bor mani ismim shuhrat fayziyev yoshim o'ttiz yettida aqshga birinchi marta ikki ming o'n uchinchi yil kelganman umuman it sohasi haqida bugungi suhbatimizni boshlashdan oldin ko'pchilik iltimos qilgan ekan boshidan ya'ni kirib kelgan joyidan boshlab hammasi oxirigacha karyerasini boshlagancha gapiringlar deb iltimos bo'lgan ekan shunga to'liqroq gapirmoqchi edim o'zimni shu aqshda qachondan boshlab kirib kelganim ikki ming o'n uchinchi yilda kirib kelganman aqshga green karta orqali green karta yutib ikki ming o'n uchinchi yilda kelganimdan keyin har xil jismoniy mehnat talab qiladigan ishlarda ishlaganman shu ya'ni haydovchilik o'zi hamma shu sohaga bir kirib kuradi bu trak haydovchisi ya'ni yuk haydovchisi bo'lib mana shu sohaga kirganman ishlaganman aqshda ikki ming o'n to'rtinchi yildan boshlab ikki ming o'n to'qqizinchi yilgacha shu sohaga kirib ishlab ko'rganman endi asosiy narsa bu yerda jismoniy mehnat bilan aqliy mehnatni o'rtasidagi farq bo'ladigan bo'lsa ikkalasida ham pul topsa bo'ladi lekin farqi aqli mehnatda ko'proq haq to'lanadi va yaxshi sharoitda rahmat yaxshi sharoitda yashash ishlash imkoniyati bo'ladi imkoniyati shu tomondan aqlli mehnatda yaxshiroq ikki ming o'n uch kirib kelgansiz ikki ming o'n uch kirib keldigiz gri ar ilan yutib mana o'n yil pochti o'n yil bo'layaptgana keldingizda an taksida do'rdash mo'rdasha endi hozir hamma qiladigan ish boshida qiladigan ishlarn qildingiz keyin nima qildis keyin shu ikki ming o'n to'qqizinchi yilda ya'ni undan oldingi uh, bir biznes ikkita bizneslar qilgandim uh, itga kirishimni sababi mani o'sha bizneslarda it sohasi bilan bog'liq uh, tajribalar yetishmaganligi uchun majbur qildi it sohasiga kirish yani hmm. Uh, har qanday biznesda hozir veb sayt kerak ya'ni o'sha brending kerak o'shaning uchun ham man shu it sohasiga uh, kirib qoldim uh, it sohasiga o'zi aslida bir qanday desam hech uh, qanaqa diplomga ega emasman o'qimaganman it sohasi bo'yicha uh, yoki hech qanaqa sertifikatga ega emasman ya'ni tomdan tushganday desa ham it sohasiga shunday tushib hmm. qolganman keyin yana bir sababi aqshda it sohasida yaxshi haq to'laydi va yaxshi sharoitda oila bilan birga yaxshi yashash imkoniyati bor o'shani uchun ham itga kirishga qaror qildi va qarang shuhratbek hozir mana aytishingiz bo'yicha ko'p joylarda ishlaganman deyapsiz u yerda bu yerda trak ham minganman deyapsiz trakdan minib keyin уже biznes qilmoqchi bo'lgansiz biznes qilmoqchi bo'lganingizda uje iloji yo'q aytga qiziqmasam bo'lmaydi ekan deb уja ana yerda sizga tochka kelgan baribir veb sayt yaratish kerak u qilishi kerak bu qilishi kerak men at o'qimasam bo'lmay o'sa shunda siz kirib kelganmisiz nimaga ha shundan kirib kelganman va ikki ming o'n oltinchi yilda shu veb dasturlashni o'rganishni boshladim veb dasturlovchi bo'lish uchun hammaga o'sha ma'lumu boshida oddiy bazaviy bilimlar html css Uh, javascript o'rgana boshladim uh, mm -hmm. lekin aqshda shunday narsa bor ekanki veb dasturlovchiga talab kuchli bo'lgani bilan lekin ularga uh, ishga qabul qilish uchun talabi ham kuchli ekan o'shani mm -hmm. hisobga olib uh, itga qaysi yo'l bilan osonroq kirish mumkin ekan degan savollar kelib chiqdi keyin mm -hmm. uh, shundan man itni tanishlarim orqali orka, so'rab surishtirib bilganimda shu uh, testerlik ya'ni sinovchi muhandis bo'lib ishga kirish osonroqligini bildim va e shu sohada ikki ming o'n to'qqizinchi yil hatto hali uh, traktdan ishdan ketmasdan turib o'qishni boshladim traktda minib turib ham bu yoqdan bu yoqdan o'qiverdingiz ikki ming o'n to'qqizinchi yilda o'qishni uh, yozda o'qishni boshladim uh, lekin shuni tushundimki uh, yoki unisini qilish kerak ekan yoki bunisini qilish kerak narsani bir vaqtda qilib bo'lmas ekan keyin shunaqa qilib ikki ming o'n to'qqizinchi yil ishni tugatib trakda butunlay it sohasiga to'liq o'qishni boshladim ikki ming o'n to'qqiz oxirida yigirmanchi yil boshida va bo'ldi umuman tugatdim hatto haydovchilik guvohnomamni ham oddiyga almashtirib uordim voy malades qat'iy qaror qilibsizda traga chiqib qolishm mumkin degan narsa ham bo'lmagan prava oddiyga o'tkazoganiz shunaqa bu narsani aytib qo'yin nimaga oddiyga o'tkazib yuborasiz sababi trak pravasi bilan yursak misol uyda mayda hozir bitta btta politsiya to'sib bitta tta shтrаf bo'lsa oddiy pravaga yuz dollar shtraf bo'lsa trak pravaga ikki barobar ikki yuz dollar katta shuning uchun siz sekin qaytib ha yana bitta sababi man yana bir shu miyamda shu trakni pravasi borku shu trakka chiqib ketsam bo'ladi degan olib tashlash yo'qotgan yo'oti chunki o'sha yili bilasiz ikki ming yigirmanchi yilda karantin karantin boshlandi hamma aqshliklar bular ishlashni xohlamaydi u vaqtda talab juda katta bo'ldi va shuni hisobiga yuklarni narxi ko'tarilib ketib haydovchilarga yaxshi xavf to'lay boshladi hattotrakni tashlashingizga aytiga sizga trak yaxshi bo'lib ketdi shunaqa o'shanda man o'yladim hozir chiqsammikan ikkilanish bo'ldi albatta chunki haftasiga besh ming dollardan ham ishlab turishdi o'sha haydovchilar trak haydovchilari haftasiga besh ming dollardan ishlabi lekin keyin o'yladim agar man shunga qaror qildimmi o'zimni qarorimni o'zim hurmat qilmasam u hech narsa emas u oi hayotda hech kim bo'lmayman mm -hmm. o'shaning uchun man o'zim shu qarorni hurmat qilib birinchi navbatda itni boshlashim kerak bu trakdan mm -hmm. ketish niyatim bormi qarorim s qat'iy bo'lishi kerak albatta shunga qaror qilib o'tdim va ikki ming yigirmanchi yilda bahorda shu birinchi ishimni boshladim o'qishni tugatib hozir o'qishga mana itga qiziqdizda qaygiy qaror qildigiz o'qib yurdiz qancha o'qidingizda o'sha qanchada pul topishni boshladigiz qancha vaqt ketdi qiziqishingiz bilan pul topishingiz o'rtasida a o'sha vaqt ikki ming o'n to'qqizinchi yil yozda Uh, bir oylik kursga bordim bu kaliforniyadagi o'sh uh, qo'lda test qilish ya'ni bu inglizchada manual testing deydi o'sha bo'yicha kursga bordim bir oylik lekin uni tugatganim bilan uh, ishga kirolmadim ishdan yiqilaverdim suhbatda mm -hmm. keyin undan uh, keyin yana boshqa kursga yozildim yana boshqa kursga yana pul to'ladim u kursga bordim u uh, avtomatlashtirilgan uh, sinovdan o'tkazish bo'yicha ekan ya'ni automation testing deydi o'sha bo'yicha kursga borib uni uh, ham uh, bir oy o'qigan bo'lsam umumiy o'sha orada olti oy sarfladim olti oy yetti oy uh, ketdi o'qishga uh, olti oy yetti oy vaqt boshqa boshqa ishlarga kurslarga bor ge... bordiz olti oy vaqtingiz ketdi keyin olti oydan keyin siz pul topishga ketdizmi shu yana bir oy ikki oy ish izlashimga ishlarga topshirishimga ham ketdi umumiy sakkiz to'qqiz oy ishga topdigiz ygbirinchi isim virjiniyadagi bitta mortgage bo'yicha juda katta kompaniya mani uh, birinchi proyektim bo'ladi lekin u uh, kompaniya meni ishga olgan kompaniya henland kompaniya bu mm -hmm. kompaniya mani ishga olib u konsalting kompaniya ishga olib mani uh, amerikanskiy kompaniyaga ishga uh, proyektga jo'natdi o'sha proyektda man olti oy ishladim virginiyaga ishga kirganimdan keyin u proyektda asosiy uh, nima ish qilinadi qanaqa uh, komanda bilan ishlanadi o'sha hamma ish jarayonlarini o'rgandi ya'ni realniy proyektda u narsa boshqacha bo'lar ekan baribir o'qish davomida boshqa u asosiy proyektda boshqaa ishga joyad ishga kirib ketdinizda siz borib ishlamadingiz uyda turib ishladizmi ha reмонт udatuib uyda turib ishladingiz nechi pul berdi boshiga o'sha birinchi ishga kirganimda full time ishga kirdim bu yerda kontrakt bo'ladi kontraktga soatiga to'laydi full timega yillik to'laydi yillik o'sha yetmish ikki ming dollar oylikka сразу yetmish ikki ming dollarda full time har kuni ishlaysiz hamma bozordan tashqari har kuni sakkiz soat besh ishlaysizda yetmish ikki ming dollar bir yiliga договор qilasiz shunaqa endi u oyiga qanchadan tushadi o'sha yili o'sha birinchi ishimda oyiga hamma soliq nimani buyoqda sug'urtaga ham olib qoladi sog'liq sug'urtasiga ham kompaniya ozginasini olib qolib o'zidan ham qo'shadi kompaniya o'shalarni olib qolganda to'rt yarim ming to'rt yarim ming ming atrofida to'rt ming besh ming dollar сраzi kochirdiz endi sir bo'lmasa hozir mana ikki ming yigirma uchinchi yil hozir hozir nechi pul o'sha birinchi ishimdan keyin olti oydan keyin ikki ming yigirma birinchi yilda uh -huh. boshqa kompaniyaga ishga o'tdim uh -huh. ya'ni o'zim ustimda ishladim qo'shimcha o'rgandim yana qo'shimcha malakalarni o'rgandim ikkinchi kompaniyaga o'tganimda ikkinchi kompaniya u uh -huh. ham hindlarni kompaniyasi edi konsalting kompaniya mani ishga oldida boshqa bir amerikada juda yam katta uh, retail uh, mana bu qurilish va uy xo'jalik mahsulotlarini sotadigan home depo home depo kompaniyasini o'shu veb saytini test qilishga ishga oldim u kompaniya manga yiliga sakson yetti ming to'lay ya'ni birinchi ishimdan keyin yetish o'rtacha o'ttiz foizga oshdi yetmish ikki mingdanyuz sakson yetti minggashdi keyin bonuslari bilan shu to'qson ming atrofida aytida bonuslar degan narsalar ham bor o'sha ular to'qson ming atrofida manga to'lay boshladi bu ikkinchi ishim ikkinchi ikki ming yigirma ikkinchi yil keyin undan keyin ikki ming yigirma uchinchi yilga kelib qo'shimcha yana malakamni oshirdim qo'shimcha o'qidim izlandim yana qo'shimcha bilimlarga ega bo'lib alohida to'g'ridan to'g'ri amerikalik kompaniyani amerikanskiy kompaniyani topib to'g'ridan to'g'ri ishga kirdim hozir keyingi kompaniyamda hozir manabu ikkita firmangizda o'zi itda hindlar rosa kuchlida o'zi hindlar hindlar to'qson foiz a shu hindlar sizni olib turib o'ylashgan anaqaa joylashtirib yuborgan bo'lsa endi hozir пряmoy amerikanskiy firma bilan o'zi gaplashdiz tshunama прямой kirdim to'g'ridan to'g'ri amerikaliklarni kompaniyasiga bunda o'sha ikki ming yigirma ikkinchi yil kirgan kompaniyamdan yana o'ttiz foizga oshirdim oyligimi unda hozir bir yuz yigirma ming dollarni sash voy malades bir yuz yigirma ming dollar hozir yrmang endi uni bo'lsak гдe то bir yettidan tushadmi olti ha yetti ming atrofida oyma oy bu hamma hamma to'lovlardan tashqari to'lovlardan tashqari toza yetti ming dollar uyda o'tirib topma kompyuter hozir yana bitta shu gapirgan gapinizga savolda mana qo'shimcha o'rgandim nima deysiz yana kurslarga borib o'rgandingizmi <laughs> yo'q <laughs> qaydan o'rgandingiz <laughs> mana qo'shimcha mana bitta ishga kirdiz mana men bitta aytishni mana misol men deylik men ham qiziqsam o'qidim misol bitta kursda o'qidimda qaysi bitta ishga kirdim bitta ana shu qanaqadir <laughs> bitta sohani o'rganladim <laughs> keyin siz aytmoqchi yana qo'shimcha narsalar o'rganmoqchi bo'ldi siz ana shunaqa yana kurs o'qiganmisiz pulga yo'q unaqa o'ziz o'rganganmisiz yo'q o'zizni holatingizdagi gap yo'q uni man mustaqil o'rganganman mustafil o'im ichiga kirganingizdan keyin it sohasini jamoa bo'lib ishlaganingizda hmm. ularni talabi ko'proq nimaga talab kattaroq o'shani bilasiz o'zi ichida bo'ladi o'shanga hmm. qarab qo'shimcha nimalarni o'qish kerakligini o'zi taxminan hmm. biladi o'shanga qarab siz onlayn kurslarni olib o'qisangiz bo'ladi mana shunaqa qildim onlayn kurslarni olib o'qib malakamni oshirib bor ha yaxshi hozir endi men o'zim savollarimni o'qib ayt men to'g'rigap uncha tushuni bomayman lekin qiziqishga qiziqish bor borob youtubeda telegramda yozganlar yozib olganmiz a shundan so'rayman yerda bu yerda rosa ko'p qirqtacha savol borda it sohasini o'qib bitirgandan keyin qanday ishlasa qanday qilib ish topsa bo'ladi hozir mana hozir mana bitta narsasi kommentariyalarda men ham o'qidim hozir hamma reklama qilib ayti ayti deyapti aytida o'qiyapmiz deyapti oyoqqa bor <laughs> kursga bu yoqqa bor kursga qilyapmiz ish yo'q ish topolmayaptiz o'zbekistonda turib yoki boshqa yerda turib ashlar shular <laughs> ish topadi ana savol bu juda yam aktualniй savol hisoblanadi hammada duch keladigan savol bu man hozircha aqshni tushuntirib berishim şey mumkin man ma, o'zbekistonda ishlamaganman o'zbekiston sharoitini uncha yaxshi bilmayman hali aqshda it sohasini o'qishdan boshlab ishga kirguncha to'rtta narsa talab qilinadi mm -hmm. to'rtta bu bilim malaka ya'ni skill deyiladi b birinchisi yo u tilni bilishingiz yoki kompyuterda aniq tilni bilish bilmasdan amerikada o'ziz bilasiz ofilaga ishga qabul qilmaydi ya'ni kompyuteriz bo'lishi kerak kompyuter til u undan tashqari to'rtta bilim malaka kerak bo'ladi bu texnik bilimlar texnik bilimlarga o'sha qaysi iytini qaysi yo'nalishini o'rganayotgan bo'lsangiz o'shanda kerak bo'ladigan texnik bilimlar bular aytaylik dasturlash tili bo'lishi mumkin o'sha dasturlash tilini yozib uni qanaqadir tool yoki instrument orqali o'shani ishlatish programma o'sha narsalarni bilishingiz kerak o'sha hammasi texnik bilimlarga kiradi ko'pchilik texnik bilimlarni egallagandan keyin uni ishda ishlata olamanmi yo'qmi deb turib keyin haqiqiy proyektlarda praktika qilaman u <hı> ikkinchisi ya'ni o'sha praktik bilimlar ham kerak amaliy bilimar amaliyot qilish <hı> kerak yangi bola qaydan biladi men mana bitta kursga o'qidimda men menda praktika yo'q mana o'qidim mana yavamana shuni o'qidimda menda yo'q oshnimi işte qanaqa <hı> qiliendi amaliyot qilaman ko'pincha o'sha sizga kursga borganingizda kursni o'zi uh, taklif qiladi mas o'zlarini proyektlarida o'sha kurs davomida qilayotgan proyektida ishlashga ya'ni tajriba oshirishga amaliy tajriba oshirishga taklif qiladi o'sha yerda oshirsangiz bo'ladi amaliy lekin buni o'zi yetarli emas bu ikkitasi bo'lgapi bu ikkitasini hozirgi traditsion it so hammasi mana shu ikkitasini o'zi yetadi shuni egallaysanda borib ishlaverasan eydi bozorga qo'yib yuboraveradi lekin u bu ikkalasi yetarli emas u chala mahsulot degani ya'ni siz mahsulotni to'lig'icha ishlab chiqarmasdan bozorga olib chiqib sotolmaysiz hech kim olmaydi siz uni chiroyli qilib upakovka qilishingiz kerak keyin tayyor holatda keyin hamma sotib oladi tayyor bo'lish uchun nimalar kerak aqshda yana bundan tashqari ishga yaroqlilik bilimlari kerak bular malakasi ishga yaroqlilik deganda ingliz tilida employability deyiladi employability degani bu rezume tayyorlash hmm. marketda research qilish ya'ni marketni o'rganib chiqish qaysi shtatda mm -hmm. qanaqa mm ishlar -hmm. necha pul to'laydi intervyuga tayyorlanish intervyuda kimlar ishtirok etadi rekruterlar bilan qanaqa gaplashiladi qanaqa savollarga javob berish kerak o'shalarni mm -hmm. hammasini bilish kerak aqshda mana shu narsani uh, ya'ni bundan tashqari employabilityga hozir yana social media profilelarni yaratish hozir hmm. shu uh, social media asri social media pokoleniya bu hmm. iloji yo'q agar social mediada bo'lmasa sizni hech kim bilmaydi hmm. social media profillarni yaratish ya'ni linkedin linind shunaqa uh, j portallarda hamma joyda yaratibqish kerak o'sha bu m ya'ni ishga yaroqlilik hisob uni to'g'ri qilmasangiz yana ishga shanssiz kamayaveradi bundan <mimdans> tashqari bu uchalasini qildiz hop hmm. ishga borganda e, intervyuga suhbatga borganda sizni kimdir suhbat qilganda bu bilimlardan tashqari sizdan yana xulq atvor talab qiladi hmm. ya'ni siz <mimdansız> xulq xqr hmm. nima uchun kerak ular hmm. xulq ular hozir amerikada juda ko'p ko'pchilik kompaniyalar shunga e'tibor bera boshlagan sizni Te, sizga texnik bilimlarni o'rgatib olamiz deydi haqiqatdan har kim texnik bilimni egallashi mumkin ya'ni pрограмmirование boshqalarni hamma o'rganishi mumkin lekin ba'zi bir xulq atvorni mm -hmm. o'zgartirib bo'lmaydida b xulq atvorni u ko'p yillar davomida shakllanib keladi o'shaning uchun xulq atvor ya'ni behavioral intervyu savollari bo'ladi ya'ni behavioral degani shu xulq atvor savollar bular nimalar masalan siz qanaqadir stress holatida ishlab qolishingiz mumkin qanaqadir bosim ostida ishlab qolishingiz mumkin qanaqadir konflikt holatiga tushib qolishingiz mumkin albatta u ish davomida biror bir xatolik chiqsa siz hamma bir birini ayblay boshlaydi o'shanda konflikt chiqishi mumkin o'sha holatda siz qanaqa qili o'zi tutasiz shularni aniqlash uchun sizga intervyu davomida suhbat davomida ular savollar beradi o'sha xulq qatvor savol ana shu to'rtta bilimni bu ko'pchilik mana shu bilimlarni e, suhbatga borsam o'zim o'rganib olaveraman olaveramandeydi lekin o'zi o'rganishga ham vaqt ketadi ko'pchilik sabr etmaydi bir ikki marta intervyudan yiqildi ha e, bo'lmas ekan deydi tashlab ketadi ana shu to'rtta bilim malakani egallagandan keyin уже aytsa bo'ladi bu tayyor mahsulot bozorga tayyor borib bemalol suhbatda topshirib o'tsa bo'ladi ho'p endi mana savolga qaytaylik savolda hmm. aytildiki mana o'qiyotganlar ko'pda iytga hozir rosako'p hamma te yerda it bo'lib ketdi o'qiyapti ish to'lo siz aytayotgan to'lov narsani misol bitta odam o'zida to'pladi tayyorlandi endi ishni qayerdan topadi ishni i̇şte, aqshda hamma narsa internet tortadi bu hmm. eskicha usullar chiqib ketgan umuman ya'ni gazetaga e'lon berish shunaqa narsalar yo'q hammasi internetda onlayn job portali job portallar bular o'sha indi e di degan job portallar bor ish portal ularga e'lon beriladi ya'ni o'zini profiyl <laughs> yaratiladi rezumesi qo'yiladi rasmi qayerda yashashi hammasi joylashtiriladi undan tashqari uh, social media social media bu a, facebook facebook linkedin linkten eng muhimi professional profiliz bo'lmasa social mediada uni ham ko'pchilik kompaniyalar sizni inkor qiladi xullas конкретный nimada saytlardan o'zini rezyumesini qo'yib social media facebook an shunaqan it sohali nimalarga o'zini nimalarini qo'yib tursin ashundan aloqa qilib ish topsa bo'lar bo'larkanda amerikami o'zbekistonmi qayeda bo'lsa ham a keyin o'shani qo'ygandan keyin okay, rekruterlar internetda sizni topib sizga telefon qiladi telefon qilib telefon qilib onlaynda intervyu bo'lib gaplashib ishga olinadi nechi pul beraman hunaqa ish qilaman deyman shunaqa a zo'r нормальны topsa bo'lar ekan topsa bo'larkan vo men o'qimayapman to'rtinchi savolni ingliz tilih fronten junior dasturchi bo'lib turib aqshda qancha pul topish mumkin uh, frontend junior bu o'sha veb dasturlovchi ya'ni veb dasturlovchini ikki xil turi bor frontend beckend deydi bu front end bu uh, ya'ni ko'rinish qismini tayyorlaydigan <laughs> uh, dasturchilar fronten deyiladi bizaga ko'rinadi <laughs> funksiyasini bajaradi o'sha frontendda endi boshlaganda nechi pul pul ishlaydi Uh, so'ralgan savol mm -hmm. uni man bilgan tanishlarimni uh, eshitganim bilganimcha aytishim mumkin bu sakson mingdan boshlanadi işte. ha uh, hatto internship ya'ni malaka oshirish e ishga kirsa ham o'shanga ham sakson ming to'laydi sakson mingdan kamga shu yerda shu davomida yozishaii beshinchida ana shu shu soha bo'yicha aqshdan ish işte, topsa bo'ladimi deyapti bo'ladi aqshda işte frontend alohida frontend uchun ham ishga oladi end dasturchini ham ishga oladi end, end, end bilmasa ham bekendni alohida endni bilganlar uchun ham alohida olishi mumkin fronten bilganar <laughs> uchun значит bu odam mana shu yozgan odam mana shu sohani bilar ekan amerikada haligi siz aytganga o'xshab rezyume haligi -like saytlarga kirib ish topsa bo'larkan o'zbekistonda turgan holatda endi evet. bu narsa boshqa masala uni onu... hozir tushuntirib berishim mumkin bu konsalting firma orqali qilinadi konsalting birinchi hindistonga kirgan shunaqa hnii shunaqa bizadaham endi kira boshlagan konsalting konsaltingi firmalar endi kira boshlagan ular konsalting firmaga kirib topib turib o'zbekistonda keyin ular через amerikaga topsa foydasi esa bo'ladi yana bitta keyingi savol siz sizni o'ziz qaysi yo'nalishda ishlaysiz deb debsiz man shu boshida aytganimdek shu software test injenerman ya'ni dasturni dasturlovchilar yaratadi biza sinovdan o'tkazamiz o'sha ichida xatosi bormi yo'qmi sinovdan o'tkazib agar xatosi bo'lsa dasturchiga aytamiz u tuzatadi yani, yana sinovdan o'tkazamiz bizadan keyin уже nimaga chiqadi wife deydi production deydi ya'ni foydalanuvchilarga topshiriladigan holatga uh, o'tkaziladi вообще bu qiyin savoldar ekana buiuchun boshqalardan beravering mana men men anaqa qilaylik qiyin savollar bor ekan o'rtoqlar qiyin savol buyerda qanaqata savolda bu hammasini o'qisak uc soat o'tiramiz men tushunmayapman bu savollargada bizni telegram gruppamizga kirib berasiz endi b telegram gruppamizga kirsangiz mana shu bolalar savolligai голосовой anaqa пrimoy efir qilib turib javob berib qo'sa o men an qiyinlar savollarga kirmay qolay to'g'risi o'qiolmayapmanda voe mobil developer bo'lmoqchi bo'lganlar android ios windows fan fin uchchalasidan qaysi biriga talab yuqori <laughs> o'iimi <laughs> tushunmadim <laughs> <laughs> yeah, men lekin no to'g'ri endi o'sha sohadagi mutaxassis ko'proq javob bergani ma'qul u yeah. sohadagi mutaxassis emasman to'g'risi mani soham bu testrli o'sha sohaga tegishli soha bo'lgan savollar bor bir ikkita shularga javob berasiz mana hmm. bitta uzun savol bor ekan assalomu alaykum o'zim it yo'nalishini bitirganman bir yilga yaqin bitta korxonada it mutaxassis bo'lib ishlaganman va yaqinda dasturchilardan veb texnologiya beken sohasini boshladim dastur bo'yicha o'zimda asosiy baza mavjud savolim shundaki yaqinda xudo xohlasa yanvar oyida usga boraman u yerda hozirgi holatda qanaqa qilib amerika korxonada ishlashim mumkin yoki korxonani topishim mumkin o'zi dasturchilar ya'ni umumiy it texnologiya va mutaxassislar uchun qaysi shtatlar talab qaysi shtatlarda talab kuchli yaqinda indi va boshqa saytlar orqali ko'rganimda ular talab qilayotgan narsalar juda ko'p va katta sizning maslahatingiz oddiy talabalar part time holatda qanday qilib qayerlarda o'zlarining it yo'nalishi bo'yicha ish topishi yoki tajriba uuf tajriba yetmasa o'sha korxonalarda malaka oshirish mumkin javob uchun rahmat rahmaty man tushundim it sohasida o'sha ishga qabul qila qabul uh, qilayotganda amerika kompaniyalari ular ularni bir nechta işte talablari bor o'sha uh -huh. talablardan eng asosiylari bular um, green karta yoki uh, ishga nima deydi work authority deyiladi ingliz tilida ishga nima uh, uh, deydi ruxsat bo'lishi kerak qonuniy ishlash uchun ishga ruxsati bo'lishi kerak u studentda u narsaga ruxsat bo'lmaydi o'shaning uchun studentni qachon ular ishga olishi mumkin u student o'sha bakalavrni tugatgandan keyin opt yoki cpt ga o'tsa ya'ni o'sha praktika uchun ikki yil ularga ishga ruxsat bilan birga be, nima beriladi viza beriladi o'shanga o'tsa keyin ishga qabul qiladi unga yana ular sponsorlik ham qilish kerak o'sha narsani agar bular o'sha narsaga erishmoqchi bo'lsa avval o'qishni tugatish kerak bu yoqda bakalavrni undan keyin qonuniy ishga kirishi mumkin yoki yana boshqa yo'llari bor frilanserlik qilsa bo'ladi o'sha frelanserlik qilib bu yoqda частный kompaniyalarda ish topsa bo'ladi ish juda ko'p va yana savolda keyingi savol ko'p savollarni o'qiyapman o'qimayapman qiyinroq ekan tushunarsiz savollar ko'p ekan nima deyilbdi qarang ko'prog'i qaysi shtatlarga borsa ayti kuchli ko'proq savol shu yerga kelyapti qaysi shtatlarda borsa it sohasida ishlasa bo'ladi endi meni tushunishim bo'yicha hozirgi siz javob bergan bo'yicha ham ular kelib endi iti sohasi bo'yicha qanaqa qilib kela oladi kelolmasa keraku kela it sohasi bo'yicha o'zbekistondan turib hmm. bu yoqqa ishga kirish yoki viza olish hmm. bu juda qiyin hmm. aqshda o'sha hamma davlatlarda ham bor bu narsa avval o'sha aqsh uh, kompaniyasi chet eldan ishga qabul qilib viza berishi hmm. uchun u o'sha bo'shash ish o'rnini o'sha davlatni o'zida berib o'sha yerdan qidirish kerak hmm. buyoqdan chiqadigan bo'lsa vizaga ruxsat bermaydi demak o'zimizda bor ekan san chet eldan olishga haqqing yo'q deydi o'shaning uchun ham o'zbekistondan birinchi bu yoqqa kiyib olib keyin bu yoqda qidirish kerak o'zi sa o'zida ash u it soha bo'yicha kelolmayi ekanda bo'lmasam boshqa boshqa yo'l bo'yicha kelib turib shu yerda iytiga o'rganib shu yerdan ish topsa bo'ladi mana shunaqa bo'lyaptida hozir o'zbekistonda turib прямой mana bitta конкретный mana sizga homdepoizishlatgan kompaniya bilan o'zbekistonda воsще zo'r bo'lsa homdeo bilan ka aloqa qilib meni chaqirib mana shu yerga borib ishlay deyolmay ekan chunki homdepot amerikadan ishlaydi birinchi agar yo'q u sohada odam topib qolsa keyin o'zbekistondan olib keladi deyapti значит неельный kelish shunaqa <laughs> lekin ana shu yerda turib bu bilan gaplashib urib ishlasa bo'ladi o'zbekistonda turgan holat endi o'zbekiston bu yerda ishga kirib olgan bo'lsa bular balki ruxsat berishi mumkindir chet eldan turib ishlashiga bu yoqda yo'q yo'q unaqa emas savol savol mana men o'zimdan kelib chiqib an o'zbekistonda bitta конкретный bitta odam professional bo'lib o'qidi bitta amerikanskiy bitta qanaqadir yaxshi to'laydigan ishni topdida men dedi o'zbekistondan borolmayman o'zbekistonda turib sizlar bilan ishlasam bo'ladimi договор qilsak bo'laimi desa bo'ladimi bo'ladi faqat u biror bir konсаlting firma orqalish h через через консалt firma nima uchun chunki aqshdagi kompaniyada bular hammasida ma'lumot bor ya'ni ularni sir saqlash uchun kimdir garant bo'lishi kerak ular sirli ya'ni o'sha applicationni ma'lumotlari undan tashqari kliyentni ma'lumotlari o'sha applicationda saqlanadigan kliyentni ma'lumotlari o'shalar hammasini sir saqlash uchun kimdir garant bo'lishi kerak u ashu konsalting firma konsalting firma garanti o'zini bo'yniga oladi keyin u orqali o'sha ishchilarni ishlatishi mumkin u ofshor team deyiladi offshore team hozir eng mashhur offshore uh, kompaniyalar bular ukrainani kompaniyalari yoki hmm. ukrainada turib hozirgi kompaniyamda bo'ldi bo'endi tshundi ishchilarimiz ukrainada turibdi ular haligi kак bizni men trakc tushunamanda endi trak hali o'rtada broker turadiyu yukni olib u olomazu egasiga broker javob beradi shunaqa xuddi shunaqa bo'lib sizlarni o'rtanglarda konsalting firma bo'lib turib haligi проблема bo'lsa u yechar ekanda halii amerikanskiy firmaham unga sen topgansan bu odam deyekanda shunaqa agar u bitta haydovchi bo'lmasa ikkinchisini topib o'sha yukni baribir yetkazishga javob beradi xuddi shunday konsalting kompaniya ham bitta ishchi bo'lmasa ikkinchisi orqali o'shani proyektni tugatib beradi endi qarang mana shu yetga bizni o'zbekistonda konsaltin firma bormi a eshitdim bitta kompaniyani eshitdim epam degan hozircha <in> shu kompaniya o'zbekistonda qabul qilib ishga chet el proyektlarini bajaryapti ekan endi bu kompaniyani haqida uncha ko'p bilmayman lekin shu konsalting kompaniyaligini bilaman hozir bo'ldi tushundim rasman zo'r zo'r gaplarn gapiryapsiz hozir men ham qiziqyapman it sohasida amerikada endi har xil sohalarga bor ekan sizn aytishingiz bo'yicha qaysi sohani qaysi nimaga o'rganganimiz ma'qul nimadan qaysi yo'nalish qaysiga ko'proq maslahat berasiz qaysi yo'nalish aytaya yo'nalishlar ko'p faqiatdan bu aktual savol mm. apsda hozir eng mashhur yo'nalish bu albatta da dasturchi muhandis dasturchi muhandis bu ko'proq cloudga qaratilgan cloud injener in deydi cloud injener ya'ni cloud muhandis Hmm. cloud muhandisiga talab oshgan sababi kompaniyalar hammasi yuz foiz kloudda yarata boshladi o'zini dasturini o'shaning uchun ham ularga hozircha talab kuchli balki keyinchalik mutaxassislar yetishtirib ko'proq mutaxassislar yetishtirib chiqargandan keyin balki uh, ularga ham pasayar lekin hozir eng kuchli talab shu cloud muhandislari rahmat rahmat haligi chotka tegib qoibyuboraman ko'rsatuvimiz homiysi <laughs> divor restoranida o'tiribmiz akalar mana namozxona ekan namozxona qilib qo'yibdi bemalol mana o'lani berkitib oldik o'zimiz mana stol stol choylarni qo'yib akaga rahmat bizga ancha sharoit qilib berdi tinchgina tepada shovqin ekan ovo ovqatlar нормальный hamma yoyi zo'r o'zbekcha halol oshxona namozxonasi ham bor ekan akamizga bu yerda rahmat aytib qo'yamiz yana keyingi savolni davom ettirib olamiz devor restoranni ham yaxshi jo men birinchi kirishim hech kech kilmagan ekanman o'ttiz beshinchi savolga javob bersangiz shu haqida ekan haqida ekan ha bo'ldi bor <laughs> ekanu mana eng oson o'rganadigan <laughs> it yo'nalishi <laughs> testirovshik deb ha men ham eshitgann man bitta o'ris <laughs> bogini ko'ramanda <laughs> eng oson aytidi eng oson testiroa kiringlar <laughs> topasiaiglar olib borsa keyin yana boshlanib ketaveradi deb ana shun savol beribdi haqida gapirib ha shu o'zi man o'zim ham shu sohada ishlayman o'qishni bitirib ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'qishni bitirib ikki ming yigirmanchi yili ishga kirgan bo'lsam uh, testirovshik yo'nalishi haqiqatdan oson awesome. yo'nalish lekin hamma sohada ham baribir ishga kirib olish hmm. qiyin eng qiyini ishga kirib olish qolgan ishi oson awesome. ishi testirohik ishi bu uh, oddiy ishi sinov degan ya'ni programmani dasturni sinovdan o'tkazasiz talabi bo'ladi qog'ozda ularni qog'ozda yozilgan talabi bo'yicha yaratilgan dasturni solishtirib ko'radi o'sha ikkalasi to'g'ri kelsa qog'ozda yozilgan bo'yicha yaratilgan bo'lsa hamma joyi to'g'ri degan xatosi yo'q degan o'shanga keyin ruxsat beradi u testщ ruxsati bilan keyin u dastur foydalanuvchilarga topshiriladi asosiy vazifa shu bu yo'nalishdagi <laughs> kasbii mutaxassislaridan shu talab qilinadi endi u sohaga kirish uchun nimalarni bilish kerak hozirda ruchnoy тестирване yoki qo'lda test qilish qo'lda sinovdan o'tkazish deyarli yo'qolib ketdi u hammadan hozir deyiladi <laughs> ya'ni avtomatlashtirilgan sinovdan o'tkazishni talab qilyapti u avtomatlashtirilgan sinovdan o'tkazish uchun albatta bitta dasturlash tilini bilish kerak o'sha avtomatlashtirilgan sinovdan o'tkazish uh, pollarini bilish kerak ya'ni o'sha instrumentlar undan tashqari yana qo'shimcha bilimlar talab qilinadi o'sha kodni gidda saqlash uh, uchun ya'ni kloud nimada internetda saqlash uchun o'sha git githublarni bilish kerak yoki qo'shimcha o'sha cicd deyiladi bu applicationni yaratgandan to productionga ya'ni foydalanuvchilarga topshirishgacha bo'lgan jarayonni avtomatlashtiradigan jarayonni bu cis deyiladi o'shalarni bilish kerak shu bilimlar talab qilinadi ho'p yana bitta savol kelibdi it sohasida ishlash uchun hujjatlar bo'lishi shartmi qanday hujjatlar bo'lishi shart it sohasida ishlash uchun albatta bu o'sha hamma ofisda ishlanadigan ishlarga talab qilinadigan bu albatta ishga ruxsati bo'lishi kerak ya'ni work authority deyiladi bu yerda de amerikada work authority bo'lmasa ishga uh, qabul qilishi juda qiyin bu it sohasi work authority ingliz tili va kompyuter bilimlari uchta eng asosiy talabi uchta bo'ladi kompyuter ya'ni o'sha o'sha sohani texnik bilimlari o'sha o'sha talabga javob bermasa ming kuchli mutaxassis bo'lsin ham udiplomi bo'lsin ham qabul qilolmaydi ho'p yana ko'p savollarni umumiylashtirib beraman bir xil savol ko'p ekan unaqa apple Ama, amazon katta katta kompaniyalarga ular yani, endi kuchli ekan shekillida ana shularga qanaqa qilib kirsa bo'ladi qanaqa qilib shu darajaga yetsa bo'ladi deyapti endi u kuchli kompaniyalarda ishga qanaqa qilib ishga topshiruvchilar ham ko'p bo'ladi ya'ni ularni o'sha şey, taklif ko'p bo'ladi ularga o'shanga şey, qarab ularni talabi ham yuqori bo'ladi o'sha şey, suhbatdan o'tish qiyinroq ular ko'p to'laydimi oyligi yaxshi bitta oylik emas ularda oyligidan tashqari u yoqda ish sharoiti ham ya'ni ularda yani, benefit deyiladi amerikada benefitlari juda ko'p ya'ni o'sha şey, tekin no ovqatlanish ofisda ofisda har xil -er, jismoniy nimalarga jimlar beradi tekin o'sha sharoiti zo'r <laughs> bo'lgan googleda ishlashimiz o'zi sharaf bittada да <laughs> undan tashqari o'sha nomi nomi chiqqan kompaniyada ishlasangiz <laughs> uni albatta rezyumeda u narsa hisobga olinadi lekin uni ishga kirish uchun intervyusi juda qattiq bo'ladi intervyu bir necha raundlardan iborat intervyudan o'tish kerak uh -huh. hatto uh, Deşen, uh, wow. soot, uh, uh, <laughs> um, deken, bir tanishim microsoftda ishlaydigan tanishim amazonga ishga kiraman deb shu besh soatlik intervyu topshirdim topshirdimva besh soat intervyuda o'zi besh soat besh sot timyo'toman lekin bu tajriba bu yerda amerikada uh, siz topshirib ko'raverasiz tajriba o uchun ah, ah. uh, topshirib ko'raverasiz uh, so ishi ham hey? ishi ham hey. uh, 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 hmm? microsoftda ishlaydi yomon ish uh. emas <gaz> endi tavakkul tajriba uchun topshirib ko'rgan <impleans> ha bitta a hasun ha yaxshi hozir qarang <impleans> savol ko'p общий ohiy qilib o' vaqtimiz oshi ko'payib ketdi hozir akunlchi qismiga o'tamiz sizni сюрпризiniz bor o'zingiz ayting ha shu man o'zbekistondan bir ikkita shu yangi yil arafasida bir nima chiqargandim Uh, nima ne deydi new year y edeyi buyerda qaror ya'ni keyingi yilga ge, qaror qabul qilish bu urf odat bo'lgan o'sha hmm. o'shanga man amerikada o'nta studentni tekinga o'qitib uh, shu o'zimni sohamni o'rgataman deb uh, e'lon El bergan ah, de yozgan osh yoo'shanga ko'pchilik o'zbekistondan ham manga chiqib o'rgatasizmi ma, deb nima qilganga iltimos qilgan yo hozircha aqshdan dedim de, chunki aqshda talab kuchli deb o'ylagan lekin qarab ko'rsam o'zbekistonda ham talab bor ekan hi ba'zi bir kompaniyalar shu mutaxassislarga qa test injenerga e'lon bergan shularni ko'rib qoldim shulardan hmm. bittasi team work uz degan kompaniya e'lon bergan ekan qa test injener qabul qilamiz keyin shundan o'yladimki balki o'zbekistonda ham talab yetarlichadir balki shu soha mutaxassislariga deb o'shanga o'zbekistondan ham o'nta shu sohani egallamoqchi bo'lgan studentlarga shu o'rgatishga qaror qildim agar nima bo'lsa shu viktorina qilib e'lon qilsakda shuni viktorinada man nima uchun itni o'rganmoqchisiz degan savolga uchta işte, javob mani uh, -ma telegramimga man hali telegramni qoldiraman beraman boru telegram kanalingiz -kana -kana ha telegramni beraman o'shanga javob yo'llashsa uchta o'sha javobni aytdida o'sha javoblarni ichida eng o'zimga ma'qul keladigan shu o'nta studentni tanlab olib o'shalarga man o'rgatishga qaror qabul qildim -ke ho'p men xulosalarn aytang qarang mana o'zbekistonda akalar o'zbekistonda itini o'rganmoqchi bo'lgan akalarga surpriz sovg'a sizni telegram kanalingiz bora yozib qo'yamiz bu yerga hozir telegram kanaliga kirib siz nima uchun itga o'rganmoqchisiz degan savol sizlarga shu savolga javob yozinglar конкретный zo'r javob yozganlarni siz tanlaysizda o'ntasini ichida nechta yozsa ham mana shunabo'l o'ntasini tanlab bekorga o'rgatib berasiz gap bo'ldi zo'r yaxshi fikr endi yana bitta savolm ohetaga endi bo'pti bekorga o'ntasini o'rgatib berasanms o'rganmoqchi bo'lganlar ham borda pulga pulga ham o'rgats ha bundan tashqari mana shu koodgap bilan o'sha akademiyasini tashkil qilganman koodgap bilan it akademiya deb ochgandim o'sha akademiyani tashkil qilganimda o'zim o'qitishni uq boshlaganman o'qitishda eng kerakli bo'lgan narsa bu e, ilm egallashda eng kerakli bo'lgan narsa bu o'qitish ekan buni bitta henddan eshitgandim youtubeda o'sha hend aytgan agar ilmni to'qson foizini egallagan ilmingni to'qson foizini o'zingda olib qolmoqchi bo'lsang o'qitishni boshla o'qitish hmm. orqali egallashing mumkin o'shaning uchun man o'qitishni boshlagandim ikki ming yigirma birinchi yilda xudoga shukur mana o'sha o'qitgan studentlarimni ichidan o'zi uchta student o'qitgandim shuni bittasi ishga kirdi ho demak man o'qitayotgan usul o'sha berayotgan bilimlar demak foydali ekan shudan foyda ko'ra ya'ni natija bo'ldi degan maqsadda hozir buni kengaytirmoqchiman it bo'yicha o'sha kood kaplan akademiyasini tashkil qilib o'zimni applicationimni ham yaratdim co nuqta com o'sha yerda video darsliklarim ham bor o'sha dasturda hamma kirib o'qishi mumkin o'shani man tekin qilib beraman undan tashqari agar yo'q man faqat o'zim mustaqil emas manga ustoz kerak ya'ni o'rgating men mesma bilt shogird bo'lib manga boshidan oxirigacha o'rgating desa manda shunaqa imkoniyatlar ham bor pulli kurslarga yozilib o'qisa bo'ladi ha zo'r bo'pti nimaga uchta men tushunmayapman misol bitta odam nimaga itga shug'ullanmoqchisiz yes. desa kommentariy yozish kerak a a endi qisqa uchta sababini qisqa qilib yoz uchta sababini yozing ha uchta m uchta kommentariya deb uchta sababini yozaman uch xil ha, ha üşte, üşte, me, üşte düşün, ya, khıl, he, meni maqsadim birinchisi manaqa ikkinchisi manaqa uchinchisi manaqa deb ha bo'ldi shu bilan siz bilan aloqaga ctiqhsa bo'ladi ha bo'ldi gap yo'q muna qarang biz ko'rsatuvimiz vaqti ash anaqa qo'lib ketyapti tugatamiz shuhratbek o'rtoqlar shuning bilan biz tugatishga harakat qilyapmiz nimamizni ko'p savollar qolib ketdi to'g'ri gap men sizni telegram kanalingizdan xabarim yo'q edi telegram kanalini yozib qo'yaman qanaqa it bo'yicha savollaringiz bo'lsa sizga yozaveradi bemalol men o'zim atga tushunmaganim uchun men uncha qiyin savollarni o'qi olmadim detalьны savollar ko'p ekanda buni ichida shuning uchun bemalol o'ziga aloqa qilasizlar agar kimda kim бесплатно o'rganmoqchi bo'lsa sababini yozinglar mana bu bola bekorga o'nta odamga o'rgatib beraman sizga yozishimni ham sababi amerikada o'nta odamga bekorga o'rgatib beraman deganingizdan keyin yozdim shunaqa qilib amerikadan ham yozsanlar bo'ladi amerikadagi odamlar ham shularn yozsam o'nta odamga besh бесплатной o'rgataman dedi shuhratbek sizga ham rahmat qimmatli vaqtingizni ayamay suhbat qilganingiz uchun rahmat ishlaringizga rivojt tilaymiz bizni nimalar bilan xayrlashib qo'yamiz h rahmat sizga ham juda ham katta taklif qilganingiz uchun judaham xursand bo'ldim rahmat ishlaringizga omad rahmat hammaga salom